O'zbekiston aholisi jadal sur'atlar bilan o'sib bormoqda. Mamlakat Markaziy Osiyodagi barcha davlatlar orasida eng ko'p aholiga ega. Davlat iqtisodiyotini harakatga keltiruvchi muhim jihatlardan biri bu uning mehnat bozoridir. Shu munosabat bilan Nordik universiteti Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi hamda bandlik va kambag'allikni qisqartirish vazirligi bilan hamkorlikda ish barometrini yaratish ustida ishlamoqda. Bu mehnat bozoridagi mavjud talablarni o'rganishga yordam beradi. Bandlik barometrining asosiy maqsadi real vaqt rejimida bandlik holatini, yaqin kelajakda xodimlar soni qanday o'zgarishini kuzatadi. Bandlik barometri Qo'shma Shtatlardagi 800 ta va Finlandiyada 400 ta kasb uchun yaratilgan. Hozirda Namangan shahrida barometr ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Farg'ona vodiysi tanlab olingan obyekt sifatida kuni kecha bizni magistrlarimiz, izlanuvchilarimiz va o'sha ekspertimiz tomonidan Namangan viloyatida anketa so'rovnomalari tashkil etildi. Aynan o'sha bandlik barometrini ishlab chiqish bo'yicha. Bu bilamizki, Finlandiya bu borada ancha tajribaga ega, lekin agar biz global masshtabda razm soladigan bo'lsak, nafaqat Finlandiyada, balkim barcha rivojlangan mamlakatlarda o'sha bandlik barometrlari ishlab chiqilgan. Turli kasblarga bo'lgan talab va taklifni baholab, barometr qaysi kasblarga talab yuqori ekanligini va qaysi kasblar yetishmovchiligi yoki ortiqcha ishchi kuchiga duch kelishi mumkinligini aniqlashga yordam beradi. Ushbu ma'lumot ish izlovchilar, ish beruvchilar, siyosatchilar va ta'lim muassasalari uchun juda muhimdir.